Uchun men sizlarga просто test qilib ko'rsatmoqchiman. Ketdik, qani. Так, Rossiyani Rostovidagi GMA shunaqa detailing bor. O'sha detailingda o'zini mahsulotlari chiqqan, Seven degan. Bu reklama emas, o'rtoqlar. Reklama uchun menga umuman pul to'lamaydi. Men матовый mahsulotini mana shu rezinada sinab ko'rmoqchiman. Bu reklama emas, yana bir marta takrorlayapman, menga mutlaqo pul to'lamaydi bu uchun. Men sizlarga просто test qilib ko'rsatmoqchiman. Ketdik, qani. Так, boshladik. Губка ga oldikda матовый. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, menimcha, qayerdan заказ qilishinglarni o'zinglar internetdan topib olasizlar. Voy, judayam zo'r o'tirar ekan. Ozgina ishlatdim, mana hozir ozgina ishlatganimni ko'rsatmoqchiman. Judayam удивительно bo'ldi. Mana, матовый, ko'rasizlarmi effektini? Aslida balon qoraytirgichlar rezina tanlaydi. Bu narsa meni tajribamdan o'tgan, 6 yildan beri мойка da ishlayman. Mana bu qilingan holati, bu qilinmagan holat. Hozir mana shu rezinada ham ko'rsataman.